Bismillahirrohmanirrohim. Alloh subhanahu va taolo Qur'onda shunday marhamat qiladi. Va man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja va yarzuquhu min haythu la yahtasib va man yatawakkal 'alallohi fa huwa hasbuhu innalloha balighu amrihi qad ja'ala Allohu likulli shay'in qadra. Kim Allohdan qo'rqsa, u zot uning uchun barcha g'am kulfatlardan chiqar yo'lni paydo qilur va uni o'zi o'ylamagan tomondan rizqlantirur. Kim Allohga tavakkul qilsa, bas Allohning o'zi unga yetarlidir. Albatta Alloh o'zi xohlagan ishiga yetguvchidir. Uning xohishiga qarshi turuvchi kimsa yo'qdir. Dar haqiqat Alloh barcha narsa uchun miqdor o'lchov qilib qo'ygandir. Ya'ni hayotda sodir bo'ladigan qanaqa yaxshi yomon ish bo'lsa, Alloh taoloning taqdir azalda bitilgan. Alloh o'lchab qo'ygandan oshiqcha ham kam ham bo'lmaydi. Tavakkul. Tavakkul ta'rifi bu banda biron bir ishda o'zidan boshqaga suyanishi, o'zidan boshqaga ishonishi. Istilohda dunyo ishi bo'ladimi, oxirat ishi bo'ladimi, foyda keltirish bo'ladimi, zararni daf qilishlik bo'ladimi, faqat Alloh taologa suyanishlik, Alloh taolodan umid qilishlik. Tavakkulning ma'nosi shu. O'zingizdan boshqaga suyanishlik bu tavakkul deyiladi. Tavakkul bu Alloh huzuridagi narsaga ishonishlik. Bandalarni qo'lidan umid qilmaslik. Ya'ni shunday bir ta'riflar keladiki, o'zini qo'lidagi narsaga bo'lgan ishonchidan ko'ra banda Allohning huzuridagi narsaga qattiqroq ishonishligi tavakkul deyiladi. Cho'ntagingizda naqd pulingiz bor, unga ishonmaysiz, balki Parvardigorning bergan va'dasiga ko'proq ishonasiz. Bu ishonch, mana shunday suyanishlik, tavakkul qilishlik, bu ishonchning, Allohga bo'lgan ishonchning samarasi nima? Bu ishonch samarasi Alloh taoloning nusrati, shaytondan panoh. Bu ishonch samarasi najot va rizq. Bu ishonch samarasi sodiq iymon. Bu ishonch samarasi kifoyat, himoyat, Alloh tomonidan rioyat. Bu ishonch samarasi Alloh taoloning muhabbatiga sazovor bo'lishlik va oqibatda jannatga yetishlik. Odamlarda juda ko'pchiligi mana shu ishonchdan g'ofil. Hozirgi kunda naqadar muhtoj bo'lyapti shu ishonchga. Allohning o'ziga suyanishlikdagi e'tiqodimizdagi kamchiligimiz borligi uchun nihoyatda muhtoj bo'lib turibmiz bunga. Hayotni asli tabiiy muvozanatiga qaytarishlik uchun mana shu ishonch qanchalik zarur bizga. Ammo biz mana shu ishonchni nima ekanligini bilamizmi? Biror marta mazasini totib ko'rganmizmi yoki biz hasbunalloh deb qo'yishligimiz faqat til uchida-yu, qalbimiz boshqa narsalar bilan ovora bo'lyaptimi? Agar bandalar chin qalbidan Alloh taologa ishongan holatida hasbunalloh desa, Alloh tomonidan qanday yordam keladi? Allohning qanday marhamati bo'ladi? Biz o'ylab ko'rganmizmi shu narsani? Qachon bandalar bir yurakdan faqat Allohning o'ziga ishonib turib hasbunalloh deganda qanday marhamatlar, karomatlar, mo'jizalar sodir bo'lganini Alloh Qur'onda bayon qiladi. Biz Allohga suyanishlikni, Allohga ishonishlikni qanday samara berishligini Ibrohim alayhisalom hayotida ko'ramiz. Ibrohim alayhisalom 17 yoshli yigit o'zini qavmini haqqa da'vat qildi. Qavm o'jarlik qildi. Yakka yolg'iz bo'lgan Ibrohim butun qavmiga qarshi haqda tura oladi. Qavm uni o'tga uloqtirishga ittifoq qilishdi. Oyoq qo'lini baylashdi, ana shu palaxmonni cho'michiga o'tkazishdi, hozir o'tni yoqishdi, o'tga otishadi. Ibrohim Halilullohni yonini oladigan, tarafini oladigan birorta odam yo'q. E'tibor qiling, qavmning ichida bitta o'zi. Ana shu palaxmonda cho'michida o'tirar ekan, hasbunalloh dedi. Bizga Allohning o'zi kifoya. U zot eng yaxshi ishonchli vakildir dedi. Qarang, bitta odam bo'lsa aytadi, qo'ylar yosh ekan, bilmay qilib qo'yibdi, bo'pti deydigan birorta odam yo'q. Ina Ibrohim alayhisolamga kerak emas. Holati tang, ahvoli og'ir. Hozir o'tga o'ltirishligi aniq. Hech kim yonini olmaydi. Lekin mana shu holatda nima dedi? Allohning o'zi bizga kifoya dedi. Uni otishdi. Ibrohim Halilulloh o'tga uchib borar ekan, havoda ketar ekan, Jibril keldi. Inson kelmadi. Alloh taoloning ulug' farishtasi Jibril keldi. Alaka haja Ibrohim, havoda bo'lyapti bu bahs. Tushib ketyapti, halokat aniq turibdi.
Menga biror hojatingiz bormi dedi. Ibrohim Halilulloh sizgami dedi. Sizga hojatim yo'q. Ammo Robbimga ehtiyojim, hojatim bor, lekin Robbimga aytishlikka hojat yo'q. Menga nima kerakligini Parvardigor o'zi bilib turibdi. Ya'ni ko'ring, o'tga tushib ketyapti, musibat aniq. Meni saqlab qolsin, meni ushlab qol demayapti. Menga nima yaxshiligini Alloh biladi deyapti. Bo'ladi-yu, menday bo'lganda yaxshi bo'lardi. Anday bo'lganda yaxshi bo'lardi. Hozir menday bo'lsa yaxshi bo'lardi. Qayoqdan bilasizlar, ey bandalar deyapti Alloh taolo. Sizlarga nima yaxshiligini men bilaman deyapti. Ibrohim Halil tushib ketayotganiga aniq o'tga, lekin shu holatda ham unga nima yaxshi ekanligini Allohga qo'yapti. Parvarga sen bilasan menga nima yaxshiligini. Mukofot qanday bo'ldi? Qulna ya naru kuni bardan va salaman ala Ibrohim. Ey olov, sen Ibrohim uchun salqin va omon bo'l. Ibrohim alayhissalom mushkulasini shunday hal bo'ladi deb o'ylaganmidi? Ya o't o'chib qolsa, insoniy o'lchov aytamiz, agar menday bo'lsa. Lekin Alloh taologa ishonadi, Alloh taoloning mukofoti qanday bo'ldi? O't Ibrohim alayhissalomga sovuq bo'ldi, salqin bo'ldi, hamda omon bo'ldi. Nimaga bu mukofot berildi? Chunki mana shunday xatarli holatda ham Alloh deyapti. Hech kim yo'q menga yordam beradigan, yolg'iz qoldim, hech kim bizni holimizdan xabar olmayapti demayapti-da, nima deyapti? Allohning o'zi menga kifoya deyapti. Ana shunday ishonganligi uchun Alloh taoloning mukofoti bo'ldi. Banda agar haqiqiy tavakkul qilsa, dardini faqat Robbisiga aytib, duo qilib, yengillik kutib, sabr qilsa, banda hech qachon o'ylamagan tomondan, hech qachon kutmagan tomondan chiroyli suratda Allohning yordamini surati keladi. Faqat banda Allohdan qo'rqsin, taqvo qilsin, sabr qilsin, duo qilsin, kutsin. Pichoq kesmaydi, o't kuydirmaydi, dengiz sho'ktirmaydi, sahro chanqoqni o'ldirmaydi agar Alloh xohlamasa. Chunki mana darsimiz boshida aytdik, Alloh taol har bitta narsani taqdir o'lchov bilan yozib qo'ygan. Alloh yozdimi? Bo'ladi. Yozmadimi? O't kuydirmaydi. Bu ishonchni, Allohga bo'lgan tavakkulni biz Ibrohim alayhisalomning ayoli Hojarda ko'ramiz. Hojar ona Ibrohim alayhisalomga birinchi farzandini Ibrohim alayhisalom 85 yoshga kirganda tug'ib berdi. Ibrohim Halilulloh 85 ga kirganda bitta o'g'illi bo'ldi. Ismoil alayhisalom tug'ildi. Alloh Ibrohim alayhisalomni imtihon qildi. Ana shu 85 ga kirganda ko'rgan bir dona bolasini hech qanday o'simlik o'smaydigan sahrodagi Bakka vodiysiga, hozirgi kundagi Makka shahri tashlab kelishini buyurdi. Ibrohim Halil Allohning imtihoniga labbay dedi, buyrug'ini bajardi, Bakkaga olib borib qo'yib, qaytib ketayotganda ayoli aytdi: "Ey Ibrohim, bizni tashlab ketasizmi? Bizni kimga tashlab ketasiz? O'simlik yo'q, ko'kat yo'q, odam yo'q, qip-qizil sahroda o'rtasi. Yirtqich hayvonlar, zaharli hasharotlar, qaroqchilar, har qanday xatar bor." Bu savolni nimaga berdi? Ibrohimning payg'ambarligini bilardi Hojar onamiz. Faqat Ibrohim alayhisalomdan qalbiga taskin bo'ladigan so'zni eshitishdi holat. Yo Alloh buyurdimi bu ishga sizni deganida Ibrohim alayhisalom ha dedi. Shunda Hojar ona unday bo'lsa Alloh bizni zoya qilmaydi dedi, rozi bo'ldi qoldi. Allohga ishondi. Alloh buyurdimi shu ishni, men shu ishni qilay, Alloh albatta menga yordam beradi dedi. Allohning va'dasiga ishondi. Mukofot qanday bo'ldi? Mukofot qanday bo'ldi? Hojarga berilgan mukofot qiyomatgacha yashaydigan odamlarga Zamzam suratida berildi. Agar Hojar ona Allohning hukmiga taslim bo'lmay jazoga tushib, norozi bo'lib bizga o'xshab, biz ayollarimizga o'xshab jirillab jazoga tushganida ehtimol Zamzam suvidan biz hali ichmagan bo'lardik. Bo'pti, bu payg'ambar ekan, Allohga zo'r suyan bor desiz, payg'ambar bo'lmagan bitta zaif ayol qo'lida chaqalog'i bilan qolib ham ishona olyapti Allohga. Biz Allohga bo'lgan bu ishonchni Musa alayhisolamning hayotida ko'ramiz. Musa alayhisolamning qissasida ko'ramiz. Bu qissani avvali Alloh taolo Musoning onasiga qilgan ilhomi, vahiysi bilan boshlandi. Mana tarixda payg'ambarlar tarixini eshitganmiz. Firavun alayhillani o'zining zamonasining eng katta podshohi, eng qudratli qo'shin egasi tush ko'rdi. Tushida Baytul Maqdis tomonidan bir olov kelib Misrni kuydirib tashladi.
Firavun bu tushini o'zini kohinlariga, munajjimlariga aytganida ular aytishdiki, Banu Isroildan bir bola tug'ilar ekan, shu bola sababli sening mulking yo'q bo'ladi. Firavun o'sha zamonning eng qudratli podshosi ana shu tug'ilmagan kichkina bolaga urush e'lon qildi. Shu bola tug'ilmasligi uchun Banu Isroildan tug'ilgan har bitta go'dak o'g'il bola chaqaloq so'yilsin dedi. Pishaqlar chaqlandi. Askarlar tayinlandi. Yahudlar Banu Isroil yashaydigan ko'chalarga yurildi. Chaqaloqlar taraldi. Agar o'g'il bola bo'lgan bo'lsa so'yildi, qiz bola bo'lgan bo'lsa tek qo'yildi. 1000 ta so'ydi ehtimol. 2000 ta so'ydi ehtimol. 1 yil so'ydi, 2 yil so'ydi. Juda ko'pchilikni qilib tashladi. Tug'ilmagan bolaga shunday urush e'lon qildi. Banu Isroil Misrda Firavun uchun qul e'tibor edi. Ular meni hammasi qullarim degan edi. Hech kim ular yonina olmas edi. Ular hech kim eshitmas so'zini. Har yili go'dak o'g'il bolalarni so'yib tashlaverganligidan Misrliklar aytishdi: "Firavun, sen bu bizni xizmatimizni qiladigan bu qullarimizni, erkaklarni so'yaversang, ha bu ertaga bizni kim xizmatimizni qiladi?" deyishganida Firavun aytdiki, unda 1 yil so'yib, yangi tug'ilgan o'g'il bolalar 1 yil so'ymanglar deydi. Shunday qilishdi. Musa alayhisalom tug'ilgan yil so'yiladigan yilga to'g'ri keldi. Aytdik darsimizni boshida Alloh taolo har bitta narsani o'lchov bilan bitib qo'ygan taqdirga. Allohning izidan tashqari hech narsa bo'lmaydi. Musa payg'ambar yashashligi kerak, Alloh xohlagan. Lekin shu Musoni yashatmasligi uchun Firavun qancha chaqaloqni qonini oqizdi. Lekin kim aytgani bo'ldi oxirida. Alloh taolo aytadi: "Biz Musoning onasiga Musoni tug'ib, uni ham Firavun odamlari kelib o'ldirishlaridan qo'rqib turgan paytida vahiy qildikki, uni emizavergin. Bas qachon Firavun odamlari o'g'il ko'rganingni bilishib qolib, uni o'ldirib ketishlaridan qo'rqsang, uni daryoga tashlagin va qo'rqmagin ham, qayg'urmagin ham, zero biz uni senga, ya'ni tirik holida qaytarguchidirmiz va uni payg'ambarlardan qiluvchimiz." Alloh bitta ayolga shunday bir ilhom bilan vahiy beryaptiki, sen qo'rqmasdan emizaver. Agar bolangdan qo'rqsang, suvga solib oqiz. Men qaytarib beraman tirik holida hamda payg'ambarlardan qilaman. Endi o'ylab ko'ring, ayol kishi emizib turgan bolasini suvga solib oqizib olishligi oson ishmi? Demak, Allohning va'dasiga ishonishlik, Allohga tavakkul qilib, Allohga suyanishlik qiyin ish ekan. Lekin shunday qilgan bandalarning mukofoti qanday bo'ldi? Suvga soldi, oqizdi. Alloh taolo taqdir azalda bitib qo'ygan Musa payg'ambar yashashligi, payg'ambar bo'lishligi, lekin bandalar nima qila oladi bunga qarshi? Suv oqizib borar ekan, cho'kib ketmadi suvda. Boshqa tomonga oqib ketmadi. Baliq yevormadi. Nimaga? Alloh yozmaganda buni. Qayerga bordi? Shu Firavun, shu bolani so'yishlik uchun qancha bolani qonini oqizgan Firavunni saroyiga borib to'xtadi. Bu idishdagi bolani suvda kim boshqarib ketyapti? Alloh. Alloh taoloning mashiyati har qanday mashiyatdan, Allohning xohishi har qanday xohishdan ustun turadi. Ayni Firavunni saroyiga olib kelib qo'ydi, daryoda bo'yida. Firavunning ayoli Osiyo binti Muzahim farzand ko'rmagan edi. Oldida yahudligani qo'yib qoldi bolani. Eri Firavunga aytdiki, shuni boqib olaylik, bola qilib olaylik, ko'zimizga quvonchi bo'lsin bizga dedi. Firavun o'ziga dushman bo'lib, ertaga o'zini halokatiga sabab bo'ladigan bolani seni ko'zingni quvonchi bo'laversin, menga kerak emas dedi. Shunday qilib, o'zi shu bolani deb turib qon to'kyapti Firavun. Lekin Alloh taolo aytayapti: "Ey Firavun, xulosasi, sen o'ldiraman dedingmi buni? Kerak bo'lsa sen o'zing boqib katta qilasan buni." Kim aytgani bo'ldi? Bolani endi bu Firavunni boqilgan o'gay bolasi bo'ldi. Saroydagi emizolgan enalarga tutuvdi, hech kasini emmadi. Dodlab yig'ladi. Bozorga olib chiqishdi. Bozorga olib chiqishdi. Onasi suvga solib Musoni oqizib o'rayotganida, Musoni opasiga aytganida, suvni bo'ylab qarab ketgan. Saroyga kirib ketguncha qaradi, endi saroyda shunday borib turganida bolani olib chiqishdi. Bozorga olib borishdi va harromna alayhi marod deydi Alloh taolo. Emizadigan enalarda hammasini unga harom qildi deydi. Emdirma deydi Alloh taolo. Hech kim emmayapti, Firavunning o'gay bolasi.
shunday opasi keldida, men sizlarga mana shu bolani emizib beradigan ayolni ko'rsataymi dedi. Ha deyishdi, onasini yetalab keldi. Alloh taoloning va'dasi, birinchi va'dasi shu kunda o'zida ro'yobga chiqdimi? Qaytarib beraman degan edi. Sen qiyin, oqizishlik qiyin. Allohning va'dasiga ishonishlik og'ir, bajarishlik qiyin. Lekin sen ishonib oqiz, men qaytarib beraman dedi. Qiyin bo'lsa ham bajardi. Sabr qilish qiyin, birodarlar. Taqvoda turish qiyin. Yengil kun bor, og'ir kun bor, xotirjamlik kun bor, xavotir bor. Mana shunday kunda Alloh aytganda qilib turib bersak, albatta Alloh o'zining nusratini beradi. Emizdi, bolasi qaytdi qo'liga. Endi bu Firavnning bolasi, o'gay. Osiyo aytdi, "Saroda yashaysan men bilan" dedi. Muso onasi aytdi, "Men erim bor, bola chaqam bor, men bora olmayman." "Saroda yashaysanmi?" desa, "Xohlamayapti." Nima uchun bunga mukofot berildi? Saroda yashaysanmi desa, "Xohlamayapti." "Yo'q, men uyimda yashayman" deyapti. Desa, Osiyo aytayapti, "Unda bu bolani seni oldinga emizgani kunda 2 marta, 3 marta olib kelib ketishadi, emizasan" dedi. Rozi bo'ldi. Endi qaranglar birodarlar, Alloh taoloning taqdiriki, Alloh taoloning xohishi bo'ladi ekanki, Musoni so'yishlik uchun chaqlangan qilishlar endi Muso payg'ambarni soqchisi bo'lib, onasining uyiga olib borib, saroyga qaytarib ketadigan bo'ldi. Pichoq kesmaydi, o't kuydirmaydi, suv cho'ktirmaydi, sahro chanqoqni o'ldirmaydi agar Alloh xohlamagan bo'lsa. Qani bu ishonch bizda? Biz shu ishonchga suyana olganmizmi? Mana shuni tavakkal qila olganmizmi? Bu tarix nimaga gapiriladi? Ibratlaninglar dedi Alloh taolo. Biz bu ishonchni Firavn xonadonidan bo'lgan, iymonini yashirgan kishida ko'ramiz. Muso payg'ambar uni haqqa da'vat qilganda Firavn qavmini iymon keltirgani bor edi ichida bitta, iymonini yashirib yurar edi. U o'zini qavmini Banu Isroilga zulm qilmaslikka da'vat qildi. Musoga iymon keltirishiga da'vat qildi. So'ngra aytdi: "Va ufawwidu amri ilalloh, innalloha basirun bil ibad, fawaqahu Allohu sayyiati ma makaru." U aytdi: "Men o'z ishimni Allohga topshirurman, zero Alloh bandalarini ko'rib turguvchidir." Endi mukofot qanday bo'ldi? Allohga o'zining ishini topshirganda qanday bo'ldi? Bas Alloh u iymon keltirgan kishini ularning yomon makr hilalaridan saqladi. Yomonligidan ham, makridan ham, hiylasidan ham, zulmidan ham saqladi. Nima uchun? Ishini Allohga topshirdi. Allohga ishonadi, Allohga suyana oladi. Bizda bormi shu ishonch? Biz nimalardan xavotirga kelib, nimalardan qo'rqib yuribmiz? Qalbimizni nimalar bilan ovora qilib yuribmiz? Bu yerda Allohga bo'lgan tavakkul, Allohni rozi qilishi g'ami turganda, nimalar bilan qalbimizni to'g'risib oldik? Biz bu Allohga bo'lgan ishonchni Muso alayhisalomda ko'ramiz. Ulug' edi, Misrda beqasd bir qibtiyni o'ldirib qo'ydi. So'ngra Misrni tashlab chiqib ketishga majbur bo'ldi. Yurtidan quvg'in bo'ldi. Alloh taolo aytadi: "Bas u qo'rquvga tushib, ortidan yetib kelishlariga ko'z tutgan holda u yerdan chiqib dedi: Parvardigorim, o'zing menga bu zolim qavmdan najot bergin." Kimga suyandi? Allohga. Hech kimdan kutmadi. Kimdan kutdi? Allohdan kutdi. Bandalarni musibati, bandalarni balosi shunda. Allohdan kutishni o'rniga bandasidan kutib qo'yadi. Va qachonki Madian shahri tomonga yuzlangach dedi: "Shoyat Parvardigorim meni to'g'ri yo'lga hidoyat qilsa." Madianga yetib keldi. Yurtidan quvilgan, och, oyoqlari shinib ketgan, xavotirda, dahshatga tushgan holdagi qochqin Madianga keldi. Madian ahlini hayvonlarini sug'oradigan bir qudug'i bor edi. Shu quduqda odamlar kelib suv olib, hayvonlarini, tuyalarini, mollarini sug'orishar edi. Haligi joyga kelib qarasa, ikkita ayol bir chekada qo'ylarini boshqalarni qo'yga qo'shilib ketishdan to'sib turishibdi. Boshqalar sug'oryapti, ular qo'ylarini qo'shmayapti suvga. Kelib turib, "Nima bo'ldi sizlarga? Nimaga qo'ylarni sug'ormayapsizlar?" desa, "Biz ayol kishi bo'lganligimiz uchun odamlarga aralashishni xohlamaymiz. Odamlar sug'orib bo'lganlaridan keyin sug'oramiz. Otamiz qari chol bo'lganligi uchun o'zi kela olmaydi" dedi. Shunda Muso alayhisalom och, qiylangan, qo'rqqan, musofir holatida savob ish qildi. Ana shu ikkala ayolning qo'yini olib borib, sug'orib, qaytarib olib berdi.
Alloh taolo kim taqvo qilib sabr qilsa, bunaqa bandalarni Alloh taolo mukofotini zoya qilmaydi. Taqvo bilan sabr kerak bunday holatda. Mukofot qanday bo'ldi? Sug'orib berdi suv qo'yini. Daraxtdagi borib o'tirib turib, endi qarang, birovni yurtida qochgan, hech narsasi yo'q kishiga nima kerak? Uy kerak, yemoq ovqat kerak, oila kerak. O'tirib, Robbi inni lima anzalta ilayya min khayrin faqir. Parvardigorim, o'zing men uchun nima yaxshilik, ya'ni rizq tushursang, o'shanga muhtojman dedi. Ana shu joyda o'ziga nima kerakligini ham kimga ishonyapti? Ibrohim alayhisalom aytdi-yu, Alloh bizga o'zi yetarli dedi. Bu payg'ambarlar biz bilamiz bizga aniq bilamiz nima kerakligini. Masalan, sizga nima kerak desa, siz ham bilasiz, spiskangiz bor. Mana narsa kerak menga. Sizgachi, menga mana narsa, bu uylanmaganga xotin kerak, qarzi borga pul kerak, mashinasi yo'qqa mashina kerak. Mana shunday qiyin holatda Musa alayhisalom, Parvardigor menga nima yaxshi bo'lsa, o'zing bilasan, shuni menga tushir dedi. Mukofot qanday bo'ldi? Haligi qizlardan bittasi keldi. Otam sizni qilgan ishingizni mukofotini berish uchun chaqiryapti dedi. Bordi, u qizlarning otasi Shuayb alayhisalom edi. Shuayb alayhisalom aytdi, o'zini qissasini aytib berganida, zolim qavmdan najotga chiqibsiz dedi. So'ngra qizlardan bittasini nikohlab berdi. Nikohlab beraman, evaziga 10 yil mahraga ishlab berasan dedi. Ana birodarlar mukofotlandi. Musofir odamga xotin, musofir odamga payg'ambar qaynota, musofir odamga 10 yillik uy. Nimaga bunday mukofot berildi? Chiqayotganda ham Allohga ishongan, o'sha qo'yni sug'orib, savob ish qilayotganda ham Allohdan kutgan, daraxt tagiga o'tirib so'rayotganda ham Alloh sen bilasan menga nima yaxshiligini dedi. Biz ham shuni deya olyapmizmi? Parvardigor bizga nima yaxshi bo'lsa sen bilasan. Bizga faqat yaxshilik berdingizmi yoki nimalarni kutyapmiz kimlardan? Qani shu ishonch? Qani shu ishonch? Bu ishonchni Musa alayhisalom hayotida ko'ramiz. 10 yil o'tdi. Qaranglar, bu aytilayotgan narsalarni hammalar eshitgansizlar. Fazakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin dedi Alloh. Zikr, eslatma bering, zero eslatma berishlik mu'minlarga foyda qiladi. Madiyandan Misrga qaytishlikda payg'ambar bo'ldi. Kelib Firavnni da'vat qildi. Ular o'jarlik qilishdi hamda Banu Isroilni Misrdan 600 ming Banu Isroilni olib chiqdi. Firavn tong yotganda Banu Isroilning yo'qligini ko'rib turib, endi bizning xizmatimizni kim qiladi? Ularning ortidan o'sha davrdagi eng qudratli qo'shin bilan quvib chiqdi. Musa payg'ambar bilan birga chiqqan yahudlar dengizga borib turgan edi shunda. Musa alayhisalomning jamoatini avvali dengizda oldi turibdi. Bu jamoat orqa tomondagilar Firavn qo'shinini kelayotganligini ko'rdi. Bas Firavn tong otgan paytida ularni quvib yetdi. Endi qachonki ikki jamoat bir-birini ko'rishgach, Musoning hamrohlari bizlar aniq tutildik. Chunki oldimizda yo'l yo'q, faqat dengiz turibdi dedilar. Musa aytdi, yo'q, aniqki men bilan birga Parvardigorim bor. Albatta u meni najot yo'liga boshlar. Dushman turibdi orqada, bostirib kelyapti qirib tashagani. Shunda Banu Isroil noumid bo'lib qoldi. Bo'ldi, endi tugadi, nima qilamiz endi deganida ham, ana shu oxirgi lahzasida ham Musa alayhisalom yo'q. Kalla inna robbi ma'i. Robbim men bilan. Meni to'g'ri yo'lga boshlaydi dedi. Mukofot qanday bo'ldi? Agar bandachi Allohga rostakam suyana olsa, kutmagan joydan, kutmagan ko'rinishdan najot keladi. Kim o'yladi deysiz, dengizni yorilib bo'ladi qutulib ketishini? Alloh taolo aytdi, "Bas biz Musoga asoying bilan dengizni urgin deb vahiy qildik." Bas dengiz bo'linib, har bir bo'lak suv, ya'ni baland tog' kabi bo'ldi. Endi ko'ring, asosini dengizga urdi, ikkiga bo'lindi. Bu najotda hech kim aqli bovar qilmaydigan najot. Inson tasavvur qila olmasdi bu najotni. Lekin Alloh tomonidan keldi, ochildi. Musa payg'ambar o'tdi. Endi qo'shin bilan kelayotgan Firavn hamchi ahmoq emas edi. Aqli ishlar edi. Buni mo'jizaligini ko'rdi. Kirsa halok bo'lishini tushundi. Otini to'xtatdi. Lekin bugun Alloh Musoni Banu Isroil bilan qutulishligini xohlagan, bugun Firavnda Alloh halok bo'lishini xohlagan,
otini Alloh taolo shunday yurgizib qo'ydi. Alloh otiga buyurdi, ot shunday tortib kirib ketdi dengizga qarab. Endi podshoh kirganidan keyin askar qo'shin nima qiladi? Ular ham kirdi, dengiz shunday yopildi. Kim aytgani bo'ldi? Pichoq kesmaydi, o't kuydirmaydi, dengiz cho'ktirmaydi, sahro chanqoqni o'ldirmaydi agar Alloh xohlamasa. Ha bu Firavn, mashi Firavn edi. Musoni tug'ilmasdan turib o'ldiraman degan. Oqibati nima bo'ldi? Alloh taolo har bitta narsani taqdir bilan yozgan, o'lchov bilan, miqdor bilan yozgan. Allohning aytganidan oshcha narsa bo'lmaydi. Biz Allohga bo'lgan bu ishonchni Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning sahobalarida ko'ramiz. Hasbunallohu va ni'mal vakil, ni'mal mavla va ni'man nasir. Payg'ambarimizning sahobalari xuddi shu kalimani aytishgan edi. Qachon aytishdi? Uhudda musulmonlar mag'lub bo'lishdi. Qarang, avvaliga g'olib bo'lishdi. Payg'ambarimiz 50 ta kamonchini qo'shinning orqasini yopib turishligi uchun Rumotga qo'yib qo'ydi. Biz yutishsak ham, qirilib ketsak ham, o'lja olsak ham, boshqa bo'lsa ham qimillamay turinglar. Mendan aniq buyruq kelmaguncha turinglar dedi. Sahobalar ana shu 50 ta kamonchi turdi. Alloh va Rasuli aytgandek turish berdi. G'alaba juda tez keldi. 8-9 marta barobar yiqildi mushriklar. G'alaba juda tez keldi. Kengchilik keldi. Nimaga? Bu sahobalar Allohning aytganda turish berdi. Endi mushriklar yengilib, musulmon qo'shini quvib ketdi bularni. O'lja yig'ishni boshladi. Tevadagi, Rumotdagi kamonchilar, o'ljadan qolib qolmaylik. Biz ham o'lja olaylik deganida ichidagi ba'zi kishilar aytdilarki, "Ey, Rasulullohga osiy bo'lmanglar. Rasululloh nima degan? Mendan buyruq kelmaguncha tushmanglar" degan. deb haqqa chaqirishdi. Endi ularning orasidagilar aytdilarki, "Yo'q, Rasululloh urush bo'layotganda tushmanglar" dedi. Endi urush tugadi deb tushib ketishdi. Osiy bo'ludi, naq turgan g'alabani Alloh taolo mag'lubiyatga aylantirib qo'ydimi? Demak, insonni boshiga keladigan, xususan mo'min bandani boshiga keladigan musibatlar o'zini qilgan ishlari, gunoh va ma'siyatlari sabab bo'lar ekan. U sahobalarni Alloh yaxshi ko'rgan avlod. Chunki bitta xato o'tdi, 10 da jazo berdi. Musulmonlar naq g'alabasini mag'lubiyatga almashtirishib oldi. 70 ta sahoba shahid bo'ldi. Mushriklar yengishdi. So'ngra Makka ga qaytishdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sahobalari ham ruhan, ham jismonan jarohatlangan holda, ruh cho'kkan holda turganida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sahobalariga 3 kun o'tmasdan turib, mushriklarning orqasidan quvib chiqamiz deb buyurdi. Qiyin holat. Aksariyati jarohatlangan, hatto ba'zilarini tuyaning ustiga bir yog'och ustiga o'tkazib turib chiqarib qo'yishgan ekan. Qiyin holat bo'lsa ham payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam buyrug'iga itoat qilishdi. Endi itoat qilishganida, taqvo qilishganida mag'lubiyatni Alloh taolo g'alabaga aylantirib berdi. Mushriklar Muhammad alayhisalom 3 kundan keyin ular orqasidan qo'shin yig'ib chiqib kelayotganini eshitib turib, qayta urushlikdan qo'rqishdida musulmonlarni cho'chitishlik uchun, musulmonlarni qo'rqitish uchun odam jo'natishdi. Nima dedi ular? Ularga odamlar, Quraysh odamlari sizlarga qarshi sanoqsiz lashkar to'plagan, qo'rqingiz deganlarida bu gap ularning iymonlarini ziyoda qildi va bizga yolg'iz Allohning o'zi kifoya, u zot eng yaxshi ishonchli vakildir dedilar. Hasbunalloh deydi. Iymoniga iymon qo'shildi. Alloh taolo bu bandalarni qanday mukofotladi? Ular urushgani ketishyapti mushriklar bilan. Lekin Allohning va'dasiga, Rasulining va'dasiga ishonganligi uchun Alloh aytadi, "Bas u yurishdan biron noxushlik yetmay, Allohning ne'mat va fazli bilan qaytdilar." Ular Allohning rizoligini istadilar. Alloh esa ulug' fazli marhamat, urush bo'lmadi. Urush bo'lmadi. Mushriklarni Alloh taolo qalbiga qo'rquv soldi, yengan holdagi Quraysh qo'shini mag'lub bo'lgan holda qo'rqib qochib ketdi. Nimaga Alloh taolo bunday mukofot berdi? Allohga bo'lgan ishonch. Hayot ne'mati, qalb xotirjamligi, ko'zlar quvonchi, saodatmandlar kuyi. Xotirjamlik va farovon hayotni istagan banda, Allohga bo'lgan ishonching qani? Pokiza juftni istagan yigit, Allohga bo'lgan ishonching qani? Saodatli kunni istagan banda, Allohga bo'lgan ishonching qani? Qarzdor banda, Allohga bo'lgan ishonching qani? Musibatlarni boshidan ko'tarilishligini bandalar, Allohga bo'lgan ishonchimiz qani? Gunohkor bandalar, gunohlarni kechirishligiga bo'lgan Allohga bo'lgan ishonchimiz qani? Bizga mana shu ishonch naqadar kerak shu kunlarda.
Suv bilan havodan ko'ra zarurroq bo'lgan ishonch. Bizda shu ishonch bormi? Axir Alloh menga duo qilinglar, ijobat qilaman degan, ishonmaymizmi? Allohdan ko'ra rozgo'roq kim bor? Axir Parvardigorimiz Alloh tanglik, kambag'allikdan keyin yengillik, boylikni ham paydo qilur degan so'zga ishonch qani? Tanglik, mashaqqatdan keyin kenglikni ham, boylikni ham beraman deyapti Alloh. Ishonmaymizmi? Ishonaylik, birodarlar. Tushkunlikka tushmaylik. Har xil gaplarga quloq solavermaylik. Peshonamizga Alloh yozgandan oshcha narsa bo'lmaydi. Chunki hakimlardan biri aytgandek, yozilgan bo'lsa, qayoqqa qoching? Yozilmagan bo'lsa, nimadan qo'rqing? Yozibdimi? Qayoqqa borsam yetib boradi o'sha narsa. Yozilmabdimi? O'tga tashlasa o't kuydirmayapti. Pichoq torsa pichoq kesmayapti. Suvga tashlasa oqizmayapti. Sahroda o'lmayapti. Chunki nima qilmagan? Yozmagan. Qani shunga ishonch. Parvardigor qalblarimizda o'zingga bo'lgan muhabbatni sobit qilgin. O'zingga bo'lgan ishonchimizni, tavakkulimizni mustahkam va quvvatli qilgin. O'zingni zikring, shukringlarni hidoyat qilgin. O'zingga ro'baro bo'ladigan kunimizda og'zimizdan chiqqan oxirgi so'zimiz la ilaha illalloh Muhammad Rasululloh kalimasi bo'lishi nasib etgin. Agar shuni ham Alloh xohlamagan bo'lsa ayta olmaymiz, birodarlar. Alloh taolo siz bilan bizni mahzun bo'lmaslikka buyuradi. Alloh taolo siz bilan bizni o'ziga tavakkul qilishlikka buyuradi. G'am, qayg'u, huzn insonga nimani olib keladi? Alloh taolo siz bilan bizni man qilgan ish. Mahzun bo'lma. Hech qachon mahzun bo'lma. Chunki qayg'u seni o'tmishingdan bezovta qilib, kelajakdan xavotirga soladi. Oqibatda bugungi kuningni yo'qotasan. Hech qachon mahzun bo'lma. Chunki qalb qayg'u bilan ovora bo'lib, ruhing so'nib, yuzing nuri ketadi. Orzu umidlaring yo'q bo'ladi. Ey mo'min banda, mahzun bo'lma. Chunki qayg'u dushmaningni xursand qilib, do'stingni mahzun qiladi. Qayg'u sababli haqiqatlarni ko'ra olmay qolasan. Mahzun bo'lma, chunki qayg'u qazoy qadorga norozilik, ne'matga esa nonko'rlik bo'ladi. Mahzun bo'lma, chunki qayg'u, g'am yo'q qolgan narsani qaytarmaydi. O'liklarni tiriltirib, qadarni qaytarmaydi, foyda keltirmaydi. Mahzun bo'lma, chunki qayg'u shaytondan. Qayg'u faqrsizlik va umidsizlikdir. Mahzun bo'lma. Agar sen faqir bo'lsang, umri qarzga botib ketgan kishilar bor. Agar mingani uloving yo'q bo'lsa, oyog'i shol bo'lib qolgan odamlar bor. Mahzun bo'lma. Agar bir farzandingdan ajragan bo'lsang, shunday insonlar borki, bitta baxtsiz hodisa tufayli butun oilasidan mahrum bo'lganlar bor. Mahzun bo'lma. Agar gunohkor bo'lsang, tavba qil. Yomon ish qilgan bo'lsang, istig'for et. Xato qilgan bo'lsang, isloh qil. Allohning rahmati keng, tavba eshiklari ochiqdir. Mahzun bo'lma. Agar g'amga botsang, asablaring taranglashib, vujudingni qiynab tunlarni bedor qilasan. Mahzun bo'lma, chunki qazoy qadar qalami ishini bitirgan, varaqlar qurigan, kitob yopilgan, undan oshiqcha ham kamon bo'lmaydi. Mahzun bo'lma. Mahzun bo'lma. Qo'lingdan ketgan narsaga g'am chekma. Bittasi ketgan bo'lsa, hali qo'lingda juda ko'p Alloh taoloning ne'matlari bor. Axir Alloh aytmaydimi? Agar Allohning ne'matlarini sanasangizlar, sanoqqa yeta olmaysizlar. Bitta ko'zing o'yilgan bo'lsa, ikkinchisi turibdi. Ikkala ko'zing ketgan bo'lsa, quloqing, oyog'ing turibdi. Bitta ne'matdan mahrum bo'lgan bo'lsang, hali juda ko'p ne'mat bor. Mahzun bo'lma. Hasadgo'y, botil ahillarning tanqidlariga parvo qilma. Chunki ularning so'zlariga sabr qilishda senga ajr mukofot bor. Seni tanqid qilishlari seni qadringni belgilaydi. Axir odamlar o'lik itga so'z otmaylar-ku. Doim istig'forda bo'l. Chunki Parvardigorim tavbalarni qabul qilguvchidir. Alloh aytadi istig'for etgan bandalarga. Parvardigoringiz Allohdan mag'firat so'ranglar. Albatta u o'ta mag'firatli bo'lgan zotdir. Shunda ustlaringizga osmondan yomg'ir yog'dirur. Sizlarni moli dunyo, bola chaqa bilan madad berur, hamda sizlarga bog' bo'stonlarni berur. Istig'for etgan bandaning ustidan yomg'ir yog'adi. Bog'irog'i, bola chaqasi, moli dunyosi ko'p bo'ladi. Faqat ishonishlik kerak bunga. Mahzun bo'lma. Kasallik albatta ketadi. Musibatlar albatta ko'tariladi. Gunohlar kechiriladi, qarzlar uziladi, mahbuslar ozod bo'ladi. G'oyiblar, ketganlar albatta qaytib keladi. Osiylar tavba qiladi. Albatta yomonlar jazosini oladi. Mahzun bo'lma. Mahzun bo'lma. Modomiki odamlarga yaxshilik qilar ekansan, albatta
mushkullalaring hal bo'ladi. Chunki odamlarga yaxshilik qilishlik inson o'zining mushkullalarini hal bo'lishiga sabab bo'ladi. Mahzun bo'lma. Chunki sen qilgan bitta hasonat uchun 10 dan tortib 700 gacha ajr beriladi. Balki undan ham ko'proq. Lekin qilgan gunohinggacha bittagina jazo beriladi. Mahzun bo'lma. Senda eng katta ne'mat bor. Chunki sen tavhid kalimasini aytganlardansan. Ahli qiblasan, musulmonsan, qo'lingni duoga ko'targan kishilardansan. Sen mahzun bo'lma. Mahzun bo'lma, chunki sen hayotning yengil og'ir, issiq sovuq, faqir boy holatida ham foyda ustasan. Rasul aytgan-ku, mo'min ish ajablanadi. Qanaqa kun kelmasin uni foydasiga. Yaxshi kun yetsa Allohga shukr qiladi, savob oladi. Mashaqqatli kun kelsa sabr qiladi, yana savob oladi. Bu faqat kimga berilgan? Mahzun bo'lmaydi musulmon odam. Mahzun bo'lma. Axir senda Qur'on bor, zikr, duo bor. Axir senda namoz, amr ma'ruf, sadaqa, boshqa savobli amallar bor. Boshqalarda yo'q bu narsa. Kim xohlardi dunyoda iymoningni berasan, dunyodagi hamma xohlagan narsani beraman desa, qaysi mo'min xohlardi shu narsani? Odamlarga zulm qilayotgan, haqlarini yeyotgan, tuhmat qilayotgan, bo'xton qilayotganlar ham o'ladi. Zulm ko'rgan, sabr qilgan, savob umid qilgan kishilar ham o'ladi. Lekin Alloh taoloning huzuriga borganda kim yutuqda bo'ladi? Dunyo hayoti vaqtincha. Ad-dunya sa'a fajal xato degan Rasululloh. Dunyo 1 soatlik umr bor yo'q. Ana shu 1 soatni ibodatga aylantirdilar degan Rasululloh. Kim o'lmaydi? Kim o'lmaydi? Mahzun bo'lma. Axir qora bulutlarni tarqaganini, qorong'i tunni yorishganini, shamollarni to'xtaganini ko'rmaganmisan? Inshaalloh mashaqqatlaring rohatga, hayoting yorug'likka, kelajaging ne'matga to'lib boradi. Inshaalloh. Mahzun bo'lma. Agar oldingda chora qolmasa, yo'llar berkilib, umidsizlik bostirib kelsa, yo Alloh degan. Mahzun bo'lma. Agar musibat, baxtsizlik, xavotir kelsa, yo Alloh degan. Mahzun bo'lma. Agar keng dunyo tor bo'lib ketgan bo'lsa, ishlar og'irlashsa, yo Alloh deb nido qilgin. Mahzun bo'lma. Agar oldingda eshiklar yopilsa, yo Alloh deb nido qilgin. Odam boshiga qiyin kun tushsa, tashvish bostirib kelsa, o'zini u teshik ko'rib ko'radi, bu teshik ko'rib ko'radi, undan yordam so'rab ko'radi, bundan pul so'rab ko'radi, unga dardini aytib ko'radi, bunga shikoyat qilib ko'radi-da, oxirida nima deydi? Alloh, endi o'zing borsan endi. Qachon? Oxirida. Siz Alloh deng, mushkulingizni Alloh kimi qo'li bilan qanaqa qilib hal qilib beradi, uni kim biladi? Chunki unga saharlarda hojatlarni so'rab qo'llar cho'ziladi. Qalblar uning marhamatidan umid qiladi. Uning ismini aytib, ko'ngillar taskin topadi, ruhlar orom oladi, asablar tinchlanadi. Uning ismini qalbingdan aytgin. Ishonib unga duo iltijo qilgin. Uning rahmatidan umid qil. U duolaringni eshitib turganiga va albatta ijobat qilishiga ishongin. Shunda agar shunday so'rasak, nima bo'ladi? Omonlik, xotirjamlik, farovonlik, to'kin sochinlik, quvvat, izzat, yordam, lutf, inoyat, ihson keladi Alloh tomonidan. Faqat shunga loyiq bo'lishlik kerak. Yo Alloh, bedor ko'zlarga xotirjamlik uyqusini, omonlikni bergin. Istirobga tushgan qalblarga taskin va halovat bergin. Ularga yengillik va yaqin fathni bergin. Yo Alloh, ko'zlarini o'z nuringga hidoyat qilgin. Adashganlarni to'g'ri yo'lingga boshlagin. Parvardigoro, bizlardan g'am qayg'ularni ketkizgin. Yo Alloh, agar unutgan yoki xato qilgan bo'lsak, bizni azobingga giriftor aylama. Parvardigoro, bizlarning zimmamizga bizlardan ilgari o'tganlarning bo'yinlariga qo'ygan yukingni yuklama. Bizlardan tashvish istiroblarni ketkizgin. Xavf va xatardan yolg'iz o'zingdan panoh so'raymiz. Parvardigor, sendan boshqalarga suyanib qolishdan, boshqalardan umid qilib qolishlikdan panoh so'raymiz. Sen bizning hojamizsan. Yengil kunimizda, og'ir kunimizda, tashvishli xotirjam kunimizda Allohning o'ziga ishonaylik.